Yana do'stlar, sizlar bilan Sardorbek Denizida. Bugun ko'p video bo'lmayapti akkauntimga, telefonga. Shuning uchun videoni to'xtatib qilyapman. Hozir birgalikka qo'yib yuboraman shu videoni. Hozirgi videoni ham ko'ryapsizlar. Bu yoqgi video. Birinchi uni qo'yaman, keyin buni qo'yaman do'stlar ketidan. 5 minutdan oshmaslik kerak, 4 minutlik bo'lim deyman o'sha video yoki 3 minut bo'lim deymanda. Do'stlar. Yaxshi, Mama Hernandez. Shu Tyuram izlanyapti. Do'stlar, yaxshiyam Tyuramni olganman o'sha paytda. Agar Tyuram olmaganimda nimalar bo'lardi do'stlar? Futbolga birga bir holatga qanaqa qilib qolamiz do'stlar? Ha mayli deymiz DLSga, lekin futbolda bunday ha mayli deb bo'lmaydi. Do'stlar, DLSda eng ko'p nechta gol urganman? Futbolni aytaman. FS Mobile'dan aytaman. FS Mobile'dan boshlaylik mayli birinchi. FS Mobile'dan 12 ta golni mana yakunlaganman. Eng ko'p 12 ta gol urganman. DLSdan 13 ta urganman. Futboldan 21 ta do'stlar. Shunga ham 6 minutlikka, 5 minutlikka ham olganman. Bo'ladi-ku do'stlar. Minutiga. Pillasi ham o'ynasanglar. Do'stlar, bartam chiqarib kelgandim. Yaxshi, Patrik Yerek. Turam. Xullas, internet kam do'stlar. Internet kamligi uchun video chiqarishim qiyin bo'ladi endi. Do'stlar. Internet juda kam bo'lgan do'stlar. Endi faqat DLS o'ynaymiz do'stlar. Endi ko'p DLS o'ynashga majburmiz do'stlar. Yaxshi, Lotomba to'pni o'tib ketishiga qo'ymayapti-ku. Shunda ham zashta bo'ladimi do'stlar? Ha, qop-qora shayton Sergio Ramos emasda bu. Garcia, Sergio. Tiran Marcos. Yo'q, Dimitrovic. Tepa vaqtni cho'zma, menga ham vaqt kerak. Yo'q, qarang do'stlar. Offsetmi? Yo'q. Bo'ldi do'stlar. Richardinho tushibdi yangi. Yo'q. Va, bo'ldi, o'yin tugatdi 5-0 deganingiz bilan. O'ynayotmayman do'stlar. Internet yaxshilanayapti do'stlar. Internet qotmoqda. Vay, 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 vay. Do'stlar. Internet qotdi, mayli. 1 daqiqa vaqtim qoldi. 1 daqiqa vaqtni ichiga olay. Internet ishlamayapti do'stlar. Internet ishlamayapti. To'g'ri 40 video olaman do'stlar, qo'rqmanglar. To'g'ri 50 ga olishim mumkin, lekin 5 daqiqadan o'tib keta olmayman do'stlar. Chidaysizlarmi? Yaxshi. To'g'ri 50.